O'zbekistondan turib, Turkiyadan tovar ko'rib ketaman deydigan odamlar bo'lsa, shogirdlarimizni o'zimiz bilan birga Turkiyaga praktikaga ham olib kelishimiz mumkin. Biz tovarlarni masalan Moskvaga hozir olib ketayotgan bo'lsak, yaqin orada bir oy ichida O'zbekistonda uzun market ham tovar surishni boshlaymiz. Istanbul shahridan o'rgatamiz sizga. Analiz qilingan tovar 500 dollarga olinadi minimalni va o'sha tovarni uzumda o'zingiz shunday sotuvga qo'yasiz. 1,5 oy, 2 oygacha kutib qolish mumkin. Uzumda bo'lsa 10 kunda pulingizni tashab beradi. Turkiyadan tovar olib borib sotadiganlar ham uzum marketga e'tibor berishlarini so'ragan bo'lardim, chunki bu yerdan Bosfor ko'prigi ko'rinadi. Mana shu ko'rib turganingiz. Bu joylardan chiqib Kemerovo aylandik. Zo'r shaharning ko'rinishi. Yevropa bilan Osiyoni ulaydigan ko'prik. Mana shu joyda o'zi ikkita ko'prik turibdi, mashinalar tinmaydi, o'tib yotibdi. Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. Sizlar bilan men Muhammad Ali. Hozirgi videoyimizda Turkiya tovarlarini O'zbekistonda uzun marketda sotish haqida gap olib boramiz. Demak, hozirgi kunda uzumda asosan arzon tovarlar sotilyapti. Ya'ni ko'pchilik o'zini ishlab chiqaruvchi tanishi bor odamlar yoki ishlab chiqaruvchi bilan prямой shartnoma qilgan odamlar kiyim-kechakka kirishyaptida uzun marketda arzon narxda sotishyapti. Chunki O'zbekistonda o'zida ishlab chiqarilgan arzonroq tovarlarni uzumga qo'yib turib sotish foydaliroq bo'lyapti. Sababi odamlar ko'rib arzon narxdagi tovarlarni olishyapti hozirgi kunda. Lekin bu qachongacha davom etadi? Sifati pastroq bo'lgan arzon tovar olgandan ko'ra sifati kuchliroq, sifati zo'r bo'lgan qimmat tovar olgan ham baribir qimmat tovarni ham o'zini auditoriyasi albatta bo'ladi va shuning uchun turk tovarlarni ham sekin-sekin uzun marketga olib kirib sotish bu kelajakda zo'r biznes bo'lib qolishi mumkin. Hamma joyda shunaqa. Masalan, biz Azonda savdo qiladigan bo'lsak, Rossiyada u yerda arzon tovar, ya'ni Xitoydan olib kelib sotiladigan arzon tovarlari ham bor. Rossiyaning o'zida tikiladigan arzon tovarlar ham bor, lekin Turkiyadan keladigan brend tovarlar, boshqa davlatlardan keladigan haqiqiy kachsunli brend tovarlari ham zo'r sotiladi Azonda. Narxi oddiy tovarga nisbatan, arzon tovarga nisbatan 2 barobar qimmat bo'lsa ham, 3 barobar qimmat bo'lsa ham zo'r sotiladigan tovarlar bor. Uzumda ham xuddi shunaqa kelajak bo'ladi. Arzon tovarlari ham sotilaveradi, qimmat tovarlari ham sotilaveradi. Chunki tushungan odam, kachsoni farqiga boradigan odam arzonni 1-2 zakaz qilib, keyin qimmatini ham zakaz qilib, ikkitasini solishtirib ko'rganda, o'sha qimmat baribir bir necha yillar davomida xizmat qilishini yaxshi tushunadi. O'zi cho'ntagida puli bor odamlar, qimmat narsa olib o'rganib qolgan odam tushunadiki, arzon turgan, masalan, 10 ming so'mga turgan futbolkani sifati aytarli darajada yaxshi emasligini o'zi tushungan holda 10 ming so'mligini emas, 40 ming turgan Turkiyan tovarini olishini aniq biladi. Yaxshi. Turk qahvasini hali ichib ko'rmagandim. O'rtacha. O'zimiz uyda qiladigan qahva bilan bir xil deyarli. Xo'p, xullas, to'xtagan joyimizga qaytamiz. 10 ming so'mlik futbolka bilan 40 ming so'mlik futbolka, masalan, 10 ming so'm O'zbekistonda chiqayotgan, oldingi videolarda men ko'rsatganman, e'tibor bergan bo'lsangiz, 12 ming so'mga sotilayotgan futbolkalar bir necha ming marotaba sotilganini ko'rgandingiz. Xo'p, xuddi shu narsani Instagramga qo'yganmiz. Mana shunaqa futbolka, buni sotilishi 19 ming so'mdan sotyapti. Juda ham arzon. Sifati yaxshi futbolka, lekin 19 mingdan sotishining sababi nima desangiz, buni ko'proq sotmoqchi. Bir dona sotsa ham kamida 2 ming so'm foyda qoladi, lekin bu tovarni 14 ming dona sotgan. Kam vaqt ichida 2 oy, 3 oy vaqt ketgan, lekin 2 ming so'm foydasi bilan 14 ming dona sotilganda 28 million so'm foyda bo'lgan. Xuddi shunaqa imkoniyat sizda ham bor. Juda ko'p fabrikalar bor. Faqat futbolka emas, boshqa kiyimlarni ham topsa bo'ladi va xuddi shunaqa katta abyomga chiqib katta daromad ko'rsa bo'ladi. Uzumda savdo qilish sirlarini bizdan o'rganishingiz mumkin, Telegramga aloqa qiling. Endi tasavvur qiling, bir xil ko'rinishdagi futbolka 12 mingga ham turibdi, 40 mingga ham turibdi-da. Klient qaysi birini oladi? Klient albatta o'sha 12 mingni oladi, juda ham ko'pchilik odamlar. Lekin 40 mingni oladigan o'zini auditoriyasi bor. Bir xil rasm bo'lgani bilan, lekin 40 mingga olinadiganda kachsasi boshqacha bo'ladi, tikinishi boshqacha bo'ladi. Masalan, dvux nitka, trox nitka deydi shu narsalarni. Hop, kiyim-kechakni farqiga boradiganlar, ikkita tovarni oddiysini va Turkiyanikini ushlab ko'rganda farqini bittada biladigan odamlar ham bor. Va
qimmat tovar olib, kachisini brend tovarlarini olib o'rganib qolgan odamlar ham bor. U odamlar aniq biladiki, o'sha 12 minglik kachisasi ancha pastligini aniq biladi. Qimmatrog'ini spetsialni oladi, chunki qimmati kachisasi yaxshiligini aniq biladi. Xuddi shunaqa auditoriya ham uzun marketda ham shakllanib keladi baribir, chunki bunaqa auditoriya masalan marketplace'larda Amazon'ni oladigan bo'lsak, AliExpress'ni oladigan, Rossiyadagi Wildberries, Ozon hammasida Ozon kategoriyada tovar sotib oladigan auditoriya ham bor, klientlarning kategoriyasi qimmat kategoriyada tovar sotib oladigan qimmat klientlarning kategoriyasi ham bor. Obязательно unisi ham savdo bo'ladi, bunisi ham savdo bo'ladi. Shuning uchun hozir Turkiyaning tovarlarida O'zbekistonda uzun marketda konkurensiya yo'q paytda biz Turkiyadan tovarni olib kelib, kachrasi yaxshi baland tovarlarni sotishimizdan bemol yaxshi foydaga olib chiqish mumkin. Xuddi shu narsani biz ham reja qilyapmiz. Hozir biz Turkiyaga kelib turib, asosan Moskvaga tovarlar olib ketyapmiz. Xo'p, o'zimiz bilan birga bugun ancha tovarlar oldik. Bugun summasi aniq esimda yo'q. Asosiy tovarlar lekin ertaga olamiz va rejamizda 3000 dollardan ko'p tovar olish rejamiz bor. Rossiyaga olib borib, bu hammasi probniy tovarlar bo'ladi. Ya'niki, ozgina 5 ta 10 ta olinadi va общий summa 3000 dollarga chiqaziladi. Shu olgan pulimiz bilan birga hamma tovarlarni olib ketib, qaysi tovarlar zo'r sotiladigan bo'lsa, keyin o'sha narsani kuchaytirib savdo qilmoqchimiz. Uzumda ham xuddi shu narsani sinab ko'rsa bo'ladi. O'zingizga yoqqan va analiz qilgan tovarlaringizni yaxshi kachisada o'zingiz ko'zingiz bilan ko'rib, Turkiyadan olib ketib, Istanbuldan olib ketib, uzun marketda sinab ko'riladi. Qaysi tovarlar klientlarga ko'proq yoqyapti, aynan o'sha tovarlarni keyin ko'proq zakaz berib turib, yaxshi sotsa bo'ladi. Uzumda turk tovarlarini sotadigan hozir konkurensiya deyarli yo'q holatga bo'sh bozorga kirib kelasiz va hamma klientlarni o'zingizniki qilish imkoniyatingiz bor. Hozir shunaqa imkoniyatlar bor. Turkiyadan tovar olib borib sotadiganlar ham uzun marketga e'tibor berishlarini so'ragan bo'lardim, chunki marketplace sistemasi butun dunyoda 10 yildan oshiq vaqt davomida rivojlanib kelayotgan bo'lsa, masalan, Amazonlarga 20 yildan oshib ketdi, AliExpressga 20 yildan oshib ketdi. Ozon Wildberrieslar uje 10 yil atrofida ishlaydi. Wildberries menimcha uje 10 yildan oshdi. Ozon marketplace bo'lganiga endi 4 yil 5 yil bo'lyapti, lekin shu 4 yil 5 yilda ham juda katta rivojlanishga erishgan. Uzun market hali 1 yil bo'lmadi ochilganiga. Uzun marketga hali 1 yil bo'lmadi, lekin juda katta rivojlanishlar bo'lyapti. Respublikaning hamma joyida tochkasi bor. Hozir kirib shu joyda biznesini boshlash ayni payti biznes boshlash uchun. Biz tovarlarni masalan Moskvaga hozir olib ketayotgan bo'lsak, yaqin orada bir oy ichida O'zbekistonda uzun marketga ham tovar surishni boshlaymiz Istanbul shahridan. Xuddi shu narsani sizlarga ham tavsiya qilib, sizlarga ham maslahatlarimiz bilan yordam berishimiz mumkin. Yoki bizga uzumni o'rganish uchun shogirdlikka keladigan bo'lsangiz, praktikada o'rgatishimiz mumkin. Hozir bizda Toshkent o'zida ham praktika bo'lyapti va yangi patok yiqqanimizda, to'plaganimizda O'zbekistondan turib Turkiyadan tovar ko'rib ketaman deydigan odamlar bo'lsa, shogirdlarimizni o'zimiz bilan birga Turkiyaga praktikaga ham olib kelishimiz mumkin. Xohlovchilar bo'lsa albatta. Hop, shunaqa rejalarimiz bor, chunki O'zbekistondagi tovarlar bitta kategoriya, arzon kategoriyada ishlansa, Turkiyadagi tovarlar qimmat kategoriyada ishlashga cho'ntagida oz bo'lsa ham puli bor odamlar qiziqsa bo'ladi. Kami 500 dollar bilan kirsa bo'ladi. Bu yerdan kelib 500 dollarlik probniy tovarlarni olib ketasiz va u tovarlarni analiz qilish hammasini biz usulimiz o'rgatamiz sizga. Analiz qilingan tovar 500 dollarga olinadi minimalni va o'sha tovarni uzumda o'zingiz shunday sotuvga qo'yasiz va sinab ko'rasiz. Qaysi tovar zo'r yuradigan bo'lsa, o'sha tovarga ko'proq olib, kuch berib, savdodagi pullarni, uzumdagi pullarni tez aylantirish imkoni bor, chunki uzum 10 kunda pul tashab beradi. Masalan, bizda Ozon Wildberries deydigan bo'lsak, u 10 kunda pul olish qiyin. Birinchi boshlagan odam 1.5 oy, 2 oygacha kutib qolishi mumkin. Uzumda bo'lsa, 10 kunda pulingizni tashab beradi. Xo'p, uzumni qulay tomonlar juda ko'p. Oldingi videolarda uzum bilan Ozonning farqi nima ko'rsatganini video pastida ssilka ham bo'ladi. Ko'rgan bo'lsangiz, ko'rmagan bo'lsangiz bir ko'rib, ikkita marketplace'ning farqini ko'rib olishingiz ham mumkin bo'ladi. Keyingi videolarda yana qaysi temada, qaysi mavzuni ko'proq yoritishimiz xohlaysiz, kommentariyada yozib qoldirasiz. Buguncha video foydali bo'ldi degan umiddaman. To'xtab qolmasdan biznesni boshlashga ikkilanib turgan odamlar bo'lsa, shu narsani esda tutinglar. Siz biznesni rivojlantirish uchun ozgina pulingizni, ozgina vaqtingizni, masalan, 1 oy vaqt va
Premierni 500 dollar pulingiz riskovat qilishingiz mumkin, lekin biznes yurib ketadigan bo'lsa, butun hayotingiz, butun kelajagingiz umuman boshqacha bo'lishi mumkin. Lekin xuddi shu riskni qilmasdan, xuddi shu tavakkalni qilmasdan butun umringiz bitta ishda, oddiy ishda o'tib ketishi ham mumkin. Hozir qaror qilib, yoki men biznes qilaman, yoki men mana shunaqa bir oyda shu 5 million oylikka, 6 million oylikka ishlayman degan sizda ikkita variantingiz bo'ladi. Xo'p, biznes baribir aynan shu uzumdagi biznes emas, boshqa biznesni ham qilsa bo'ladi, lekin hozirgi kunda O'zbekistonda eng yaxshi bizneslardan biri uzum market bo'lgani uchun shu narsani sizlarga tavsiya qilyapmiz. Va bizning videolarimizda ko'rib borishingiz mumkin, bizning o'zimiz savdolarimiz, o'zimiz shogirdlarimiz savdolarini Telegram guruhida, Instagramda chiqarib boryapmiz. Keyingi videolarda ko'rishguncha xayr.